Yomon botdi. To'xta. Dadasi. Qayerga ketyapsan? Ha, onamnikiga. Onangnikiga? Ha, onamnikiga. Onangnikiga nimaga kelasan? Bu nima chemadonlar ko'tarib olding? Ha, narsalarimni yig'ib oldim. Bu uyimga ketaman-da shunga. E? Onamnikiga ketyapman. Kimdan so'rab ketyapsan? U bola qani, nima bo'ldi? Ha, bola uyda uxlayapti. Ovqatini berdim, hamma narsasi joyida, uxlatib yubordim. Uxlab. Hop, qani. O'zingni bos. Tushuntiribroq gapir. Nimaga ketyapsan? Nima bo'ldi? To'g'ri tushunasiz. Nima bo'ldi? Mashina qani? Mashina qani? Mashina morgda. Morgda? Asabiylashmang, hali yo'qotganlaringizni o'rni to'ladi. Qayerga boraman deyatding? Onamni uyiga. Onangni uyiga? Ha, yaxshi. Telefon menda qoladi. Onangni uyiga mashina chaqirdingmi Yandex? Chaqirmading a? Yandex ham shart emas. Uzoq-ku, Buxorogacha Ha? ketamanmi? Ha, Buxorogacha ko'chani yo'lingiz ichi kimdir bo'lsa ham olib ketadi. Bo'pti, yaxshi aytdi. Bolaga o'zim qarayman. Xavotir olma, hopmi? Sansiz juda qiynalamiz. Mayli, alvido.